assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim zebins ahmedovaman psixolog psixoterapevt shifokorman siz va sizning oilangiz loyihasida bugungi ma'ruzani nomi sizni yomon ko'rib qolishsa nima qilish kerak degan savolga javob beradan bu oldingi a, sizni yoqtirib qolishlarini istaysizmi degan ma'ruzani davomi ya'ni qachon insonni yomon ko'rib qolishadi de? degan savolga oldingi a, darsda biroz e, gapirib ketgandik ya'ni a, bir insonni boshqa bir inson yomon ko'rishi uchun o'sha nargi insondan boshqacharoq bo'lishi kerak masalan siz <laughs> xitoy ovqatini yomon ko'rasiz achchiq yemaysiz yomon ko'rasiz sizga to'g'ri kelmaydi siz parashyutdan uchishni yomon ko'rasiz bir marta ham parashyutda uchmagansiz siz ıı, traktor haydashni yomon ko'rasiz chunki hech qachon traktor haydamagansiz O'zingizga noloyiq deb hisoblaysiz ya'ni inson o'ziga noloyiq deb istagan narsalarini hodisalarini voqealarini o'zi kuchi yetmagan narsalarni ham yomon ko'radi unda savol nimaga qonuni kelinni yomon ko'radi yomon ko'rishini sababi o'z hukmini total hukmini ya'ni men bu yerda ovozim bor inson seni ovozing yo'q inson deyish uchun kelinini yomon ko'radi yoki kelin nega qaynonani yomon ko'radi sababi qaynonadagi hamma gaplar uning imkoniyatiga tarbiyasiga ota onasi o'rgatib jo'natib yuborgan narsaga to'g'ri mos kelmaydi uning o'rniga esa mening shu turishimni yaxshi ko'r men aytgandek bo'l degan talab bilan murojaat qilagan kelin yomon ko'rishga sabab bo'ladi qaynona ham yuz foiz mening talabimga bajargin degan qaynonani ham kelin yomon ko'radi bularni o'rtasida nima bor bularni o'rtasida qoniqmaslik bor o'sha qoniqmaslikni oti yomon ko'rish deyiladi yomon ko'rish ota va bola o'rtasida ota ona va farzand o'rtasida rahbar va xodim o'rtasida ustoz va shogird o'rtasida g'irt begona bilan g'irt begonani o'rtasida ham yomon ko'rish paydo bo'lishi mumkin ya'ni sizning dunyoqarashingizga o'sha oyog'ini ko'rsatib yurish ayollarni shunaqa bir modasi yoqmas ekan <coughs> siz qadriyatingizdan kelib chiqib uni yomon ko'rasiz va men aytgandek bo'lsin deysiz bu yomon emas bu sizni o'z fikrlaringizni himoya qilishingizdir ammo nimaga o'sha o'tlar o'sib chiqaveradi uyingizda hovlingizda nimaga nimaga tikanak gul bor u tikanak gulni bir tiyinlik foydasi yo'qku nimaga uyingizdan o'sib chiqadi siz yulishingiz uchun sizga kerak emas narsani tozalashingiz uchun ya'ni u e, o'sha şey tikanak gul o'sadigan joyi bor o'saersin uni <coughs> butunlay yo'qotib yuborolmaysiz ya'ni inson o'z e, yomon ko'rishlarini yaxshi yo'lda ishlata olsagina u buyuk insonga aylanadi ya'ni men hozir mana shu insonni yomon ko'rdim deganda men aytishim kerak nimaga yomon ko'rdim demak unda qandaydir bir katta menga o'xshamagan sifat borki men uni yomon ko'ryapman masalan ustoz aytgan narsasini yomon ko'rdim o'zini ham yomon ko'rdim albatta rivojlanish talab qo'yadi talabning oti yomon ko'rish bilan boshlanadi har bitta inson yotishni uxlashni to'y ovqat yeyishni dam olishni yaxshi ko'radi rivojlanish esa yomon ko'rishdan boshlanadi o'zizni yomon ko'rib ketasiz nimaga boshqaga solishtirasiz solishtirmang deydi psixologlar De, solishtirmasang o'zingni o'zingga solishtirsang o'sasan deydi qanaqa qilish kerak ya'ni siz kimlarnidir o'rganasiz va o'zingizda shu kimlarnidir o'rgangan narsangizni paydo qilishni xohlaysiz va o'shanga qadam qo'yasiz shunda yomon ko'rishdan to'xtaysiz qaynona ertalab turish talab qilayotgan bo'lsa demak siz uni yomon ko'rishdi emas nimaga ertalab ertaroq uyg'on degan gapini aytishingiz kerak o'ylab ko'rishingiz kerak rahbar xotimini yomon ko'rsa nimaga yomon ko'ryapti u haqmi degan savolni javob berishingiz kerak bolangiz sizni yomon ko'rib biron e, bir e, tanqid qilgan bo'lsa o'z ota onasini ya'ni qanaqa tanqid qiladi gap bilan tanqid qilmaydi bola ota onasi qochib ketib ota onasiga yoqmaydigan ish qilib tanqid qiladi demak bilingki siz farzandingizga nimani dur o'rgata olmayapsizki u tanqid qilyapti ya'ni noloyiq keraksiz ishlar bajaryapti sizning turmush o'rtog'ingiz sizni yomon ko'ryaptimi boshqasini yaxshi ko'ryaptimi demak siz uchun o'rnak e, boshqa insonni topib ko'rsatyapti bu har doim to'g'rimi yo'qmi to'g'ri bo'lmasligi mumkin ammo e, bilingki sizning balkim ustunligingizni e, qaysi jihatdandir e, rivojlanishigizni ham yomon ko'rayotgan bo'lishlari mumkin bu judayam bir falsafiy mavzu yomon ko'rish mavzusi e, falsafiy mavzuni umumiylashtirib emas xususiylashtirib ya'ni detal ko'rinishida de, ya'ni aniq lo'nda tushuntiradigan bo'lsam yomon ko'rishning ichidan siz kuch topa olsangiz siz yaxshi ko'rishlariga loyiq insonsiz o'shandan kuch topa olishingiz kerak o'sha insonni yomon ko'rib ketishingiz kerak emas shu insondan kuch topa olishingiz kerak nimaga siz undan nafratlanyapsiz bu haqda o'ylab ko'ring va keyingi ma'ruza qanday savollarga javob berishimni xohlaysiz keyingi maruzamda buning uchun mening bot savollarga murojaat qilsangiz bo'ladi savollaringiz bilan va mening 30 dan ortiq kitoblarimni xususan mana shu yomon ko'rish haqidagi bilimlar men ajrashmayman degan kitobning ichida mavjud kelin tanlash kuyov tanlash san'ati degan kitoblarimni ichida ham yoqish va nafrat yomon ko'rib qolish degan mavzular mavjud bugungi mavzu ə, bir katta yuz foizli mavzuni bir foizi edi xolos ya'ni xulosasi shuki yomon ko'rgan insoningizdan kuch olishni o'rganishingiz kerak nimaga sizni siz uni yomon ko'ryapsiz mana shu savolga javob topsangiz siz o'zgarasiz ya'ni uni yomon ko'rishdan to'xtaysiz u o'zgaradi ya'ni siz bilan munosabat paydo qiladi ha har doim